Parlament quyi palatasidagi HDP fraksiyasi a'zolari faoliyatining dastlabki 6 oylik natijalari tahlil qilindi. Alohida aytish kerakki, bu muddat aksariyat deputatlar uchun o'rganish, moslashish, tajriba orttirish davri bo'ldi. Bir deputat qonun loyihalariga taklif tayyorlashda ko'proq tashabbuskor bo'lgan bo'lsa, yana biri saylovchilar murojaatlarini hal etishda jonbozlik ko'rsatdi. Boshqasi esa ommaviy axborot vositalarida muammoli masalalarni ko'tarib chiqdi. Yuqoridagilarni e'tiborga olib, fraksiyaning barcha a'zolari turli o'zlariga mos nominatsiyalarda taqdirlandi. Fraksiyaning eng faol a'zosi Firdavs Sharipov, Dilbar Mamajonova. Murojaatlarni eng ko'p hal qilgan deputat Ural O'rozboyev, Mavjuda Hasanova. Ommaviy axborot vositalarida muammoli masalani ko'tarib chiqqan deputat Maqsuda Vorisova, Qizilgul Qosimova. Ijtimoiy masalani ko'tarib chiqib hal etgan deputat Sherbek Bo'ronov, Sherzod Rahmonov. Takliflari qonunlarga eng ko'p qabul qilingan deputat Ulug'bek Inoyatov, Ulug'bek Vafoyev. Yalpi majlisda eng ko'p fikr bildirgan deputat Sharofiddin Nazarov, Zuhra Shodiyeva. Okrugida eng faol ishlagan deputat Shohista Turg'unova, Zulayho Akramova. O'z fikrida qat'iy turadigan deputat Yelena Babenko, Dilorom Imomova. Qonun loyihalari ustida faol ishlagan deputat Muqaddas O'rozaliyeva, Avaz O'rinboyev. Eng jasoratli deputat Safar Ostonov. Yuksalayotgan deputat Oybarchin Abdullayeva, Anvarxon Temirov. Albatta, bu nominatsiyalar deputatlar ishini e'tirof etish, ularni yanada faollikka undash, rag'batlantirishning oddiy bir shakli xolos. Deputatga haqiqiy bahoni saylovchilar beradi.